tarixni o'rganishda ba'zan juda og'ir, hazm qilish qiyin voqealarga, insonlar shu narsalarga qodirmi degan savollarni uyg'otuvchi mavzularga duch kelasan kishi. Shunaqa voqealardan biri 2-chi jahon urushi boshlanishidan oldinroq boshlangan 2-chi Yapon-Xitoy urushida sodir bo'ladi. Tarixda bu voqea Nankindagi qirg'in deb tilga olinadi. Begunoh aholi va taslim bo'lgan askarlar qatl etilishi, ayollar va yosh bolalar zo'rlanishi, go'daklar o'ldirilishi va bularning bari Yaponiya imperiyasi harbiylari tomonidan amalga oshirilgan vahshiyliklarda o'z aksini topgan. Paragraf 961 yana efirda. Mavzuni mukammal tushunish uchun voqealarning buloq boshiga e'tibor qaratsak, esingizda bo'lsa, Yaponiya Meidzi davriga kelib juda kuchli rivojlanishni boshlaydi. Rivojlangan mamlakatlar o'z ta'sir doirasini kengaytirish va xavfsizligini ta'minlash maqsadida chegaralarini kengaytirishga oshiqqanidek, Yaponiya ham Koreyani Yaponiyaning yuragiga qaratilgan pichoq deb baholaydi va Koreyada o'zga mamlakatlarning ta'siri kuchayishini xohlamaydi. Buning zamirida Koreyada o'z boshqaruvini o'rnatish maqsadida Sin imperiyasi, ya'ni Xitoy va Yaponiya 1-chi Yapon-Xitoy urushini boshlaydi. Urush Xitoy zarariga yakunlanadi. Tayvan va Penhu orollari Yaponiyaga o'tib ketadi. Uchlik intervensiyasi deb nom olgan Rossiya, Germaniya va Fransiyaning demarshi sababli Yaponiya qo'lga kiritilgan Liaodun yarim orolidan voz kechishga majbur bo'ladi. Yaponiya imperiyasi shiddat bilan rivojlanar ekan, uning tabiiy resurslari tezda tugaydi. 1912 yilga kelib, Sin imperiyasiga barham berilar ekan, Xitoy respublikasiga asos solinadi. Ammo respublika holdan toygan va xalq esa tarqoq edi. 1915 yilda Yaponiya o'sha mashhur 21 ta talabni e'lon qiladi. Unga ko'ra, Yaponiya Xitoy ustidan siyosiy, moliyaviy, qisman ma'muriy va harbiy nazoratni o'rnatish kerak edi. Ayrim o'zgarishlar bilan 13 ta talab 25 may kuni shartnoma bilan rasmiylashtiriladi. Mazkur sana Xitoyda millatning sharmandalik kuni deya ataladi. 1-chi jahon urushida Xitoy Antanta tarafida urushga qo'shiladi. Uning maqsadiga ko'ra, urush tugagach, hukmron davlatlar Xitoy yerlarini Yaponiyadan qayta olib berish kerak edi. Ammo Versaldagi konferensiyada Xitoyning xohishlari inobatga olinmas ekan, Xitoyda imperialistlarga qarshi 4-chi may harakati boshlanadi. O'sha Rossiyadagi Oktyabr inqilobidan ilhomlangan holda. Bu kelgusida marksizm g'oyalari Xitoy bo'ylab keng tarqalishiga olib keladi. Xitoyda gomindanlar, harbiylar, kommunistlar bir-biri bilan urush olib boradi. Bunday vaziyat Yaponiyaga qo'l keladi. 19 sentyabr 1931 yilda Mukden, hozirgi Shenyan shahri yonida temir yo'l portlatilishi natijasida Yaponiya Manjuriyani bosib olishga kirishadi. Yaponiya bu yerlarda o'zining boshqaruvi ostidagi Manjougou davlatini yaratadi. So'nggi Xitoy imperatori Pu Yi hukumatga olib kelinadi. Manjuriya tabiiy resurslar manbasi va qo'lga kiritilgan yerlarni SSSRdan ajratib turuvchi buffer zonasiga aylanish kerak edi. Yaponiyaga to'g'ridan-to'g'ri qarshi chiqishga kuchi yetmasligini tushungan Xitoy Millatlar Ligasiga, hozirgi BMTdan oldingi tashkilotga murojaat qiladi. Yaponiya ligadan chiqarib yuboriladi. Shundan keyin Yaponiya va Xitoy o'rtasida tinimsiz to'qnashuv va nizolar yuzaga keladi. Yaponiya resurslarga intilar edi. Gomindan boshqaruvidagi Xitoy Respublikasi esa kommunistlarga, Yaponiya agressiyasiga va imperialistlarga qarshi urush olib borardi. Kommunistlar boshqaruvidagi Xitoy esa Yaponiya va keyinchalik Gomindanga qarshi kurashadi. Xullas, hammayoq bardak. 7 iyul 1937 yilda Marco Polo ko'prigi ustida yuz bergan insident sababli 2-chi Yapon urushi tarixan boshlanadi. Bunda Yapon askari yo'qolib qoladi va uni topib berishlari talab qilinadi. Ammo natija bo'lmagach, urushga start beriladi. 8 noyabrda Yaponiya Shanxayni bosib oladi, ammo juda katta yo'qotishlarga duch keladi.
Shahar sharoitida bo'lib o'tgan urushda ikkala taraf ham kuchli qarshilik ko'rsatadi. Shaharni dengizdan turib bombardirovka qilish natijasida yaponlar shaharni qo'lga oladi. Ikkala taraflarning ham jangovar ruhi pasayadi. Yaponiya Nankin shahrida ham yana boshqa buffer zonasini tashkil qilishni niyat qiladi. Shanxay qulaganini ko'rgan Chan Kaishi askarlarni behuda yo'qotmaslik uchun va aksincha yaponlarni holdan toydirishga qaratilgan urush uchun harbiylarni saqlab turish maqsadida Xitoy Respublikasining poytaxti Nankinni tark etadi. Shaharning himoyasi uchun kichikroq qo'shin qoldiriladi. Yaponlar kelishi bilan Shanxayda mag'lub bo'lgan Xitoy askarlari orasida pozitsiyalarini tashlab qochish holatlari kuzatiladi. Bu esa shaharning himoyasida turganlarning psixologiyasiga ta'sir ko'rsatadi. Buning oqibatlari kelgusidagi janglarda ham seziladi. Yaponiyaning 10-chi armiyasi Shanxaydan Nankin tomon yurishni boshlar ekan, yo'l-yo'lakay ular duch kelgan joyda duch kelganlarni zo'rlashga o'tadi. Dushmanlar yaqinlashib kelarkan xitoyliklar vahimaga tushib, shaharni tark etishni boshlaydi. Shaharni tark etishlariga sabab nafaqat urushdan qo'rqish, balki yondirilgan yer taktikasini ham amalga oshirishdan iborat bo'lgan. Xitoyliklar shaharning shimoliy qismida bino va inshootlarga, o'rmonlar va harbiy baraklarga o't qo'yadi. O'sha vaqtlar Nankinda ko'plab yevropaliklar ham yashagan. Ularning katta qismi yaponlar yaqinlashishi bilanoq shaharni tark etadi. Shaharning ichida 27 ta xorijliklar qoladi. Shulardan 5 tasi jurnalist bo'lgan va 16 dekabrda ular ham hududdan chiqib ketadi. Qolgan 15 ga yaqin xorijliklar boshchiligida Nankin xavfsizlik zonasining xalqaro komiteti yaratiladi. Komitetga nemis biznesmeni, Germaniyaning NSDAP partiyasi a'zosi Yon Rabe rahbarlik qiladi. Esingizda bo'lsa, Germaniya va Yaponiya ittifoqdosh bo'lgan. Darvoqa kanalimga o'ting, 1-chi jahon urushi, 2-chi jahon urushi, Rossiya imperiyasi, Usmonlilar imperiyasi, Yaponiya imperiyasi, Yaponiya iqtisodiy mo'jizasi va Germaniya iqtisodiy mo'jizasi to'g'risidagi videoroliklarimni ko'ring. Mavzularni bir-biriga bog'lab keting. 7 dekabrdan boshlab Nankinni davlat boshqaruvchilari to'liq tark etar ekan, xalqaro komitet de-facto shaharning boshqaruvchi organiga aylanadi. 9 dekabrga kelib Nankin qamalga olinadi. Xalqaro komiteti yordamida Yaponiya Xitoy Respublikasi bilan 3 kunlik tinchlik sulhini tuzmoqchi bo'ladi. Ammo Xankouga ko'chib o'tgan Chan bunga rozilik bermaydi. Urush yana davom etadi. 12 dekabrdan boshlab Yaponiya armiyasining bir nechta diviziyalari shaharni to'liq qo'lga olish maqsadida hujumni boshlaydi. Shaharda xaos boshlanadi. Xitoylik askarlar fuqarolar kiyimini kiyib olishadi. Ularning ko'plari shaharni tark etmoqchi bo'lgan vaqtlarida o'zlarining tartibni saqlovchi kuchlari tomonidan otib tashlanadi. 13 dekabr kuni yaponlar shaharga kirib keladi. Chekinayotgan xitoyliklar ortidan quvib boriladi. Nankin xavfsizlik zonasida tintuvlar boshlanadi. Yashiringan xitoylik askarlar qidiriladi. Voqealarni kuzatgan yevropalik va xitoyliklar kelgusi 6 hafta ichida yaponiyaliklar tomonidan amalga oshirilgan zo'ravonliklar, qotilliklar, marodyorlik xatti-harakatlari, uylarga o't qo'yilishi va boshqa jinoyatlar haqida xabar beradi. Bunday ma'lumotlar Yon Rabe va amerikalik Minni Votren kundaliklarida qayd etilganligi ma'lum bo'ladi. Amerikalik missionerlar bunday vahshiyliklar to'g'risida Yaponiya elchixonalariga shikoyatlar yozishadi. Yaponiya askarlarining bunday harakatlariga ehtimol 2 yapon ofitserlarining bellashuvi turtki bo'lgan. Tokioning gazetasida paydo bo'lgan maqolada aytilishicha, 2 ofitser bir kunda 100 odamni qilich yordamida kim birinchi bo'lib qatl etish bo'yicha musobaqa yo'lga qo'ygan. Bu bellashuv Yaponiya matbuotida sport tadbiri singari yoritib boriladi. Ofitserlar qolgan askarlarning jangovar ruhini ko'tarish uchun mazkur musobaqani tashkil qilgan bo'lishlari mumkin deya taxmin qilinadi. Yaponiya kapitulyatsiyasidan keyin bu 2 ofitser hibsga olinadi va ular taraqqiy topgan insonlar dushmani nomi bilan Nankinda otib o'ldiriladi. Uzoq Sharq bo'yicha xalqaro harbiy tribunal zo'rlanganlar soni
20 ming nafar bo'lgan deb taxmin qiladi. Ayollar mahalliy aholi uylaridan o'g'irlab ketiladi va guruhiy zo'rlashga tashlanadi. Zo'rlashdan keyin ularni turli qiynoqlar bilan qatl etishadi. Bolalar ham chetda qolmagan. 19 dekabr 1937 yilda ruhoniy James McCallum o'z kundaligida quyidagicha yozadi. Qayerda qolishni bilmayman. Hech qachon bunaqa vahshiylik haqida eshitmagan edim. Zo'rlash, zo'rlash, zo'rlash. Tunda kamida 1000 ta holat guvohi bo'ldik. Kunduzi undan da ko'p. Yaponiya askarlariga hamma narsaga ruxsat berilgandek, nima xohlashmasin, ruxsat berilgandek. Shahzoda Asaka Nankindagi jangda qo'mondon bo'lgan. Uning hech kim asirga olinmasin degan buyrug'i vahshiyliklarga yo'l ochib beradi. Ko'p tarixchilar Shahzoda Asakani voqealardan bexabar bo'lgan deydi. Ammo u qo'mondon ekan, bunday bahona uni mas'uliyatdan ozod qilmaydi. Bundan tashqari imperator Hirohito xalqaro huquq normalari xitoylik asirlarga nisbatan qo'llanmasligiga rozilik bergan. Yaponiya askarlari amalga oshirgan ayrim jinoyatlarni hattoki kanalimda aytib o'tishga ham uyaldim, jirkandim. Har 100-200 metrda jasadlar yotgan. Odamlar asosan orqasiga o'q otilishi natijasida halok bo'lgan. Bu degani ular qochayotgan paytlarida o'ldirilgan. Bu voqealar haqida hattoki Gitlerga ham xabar yetib boradi. Germaniya elchixonasi Tashqi ishlar vazirligiga amerikalik missioner suratga olgan video lavhalarini sotib olishni tavsiya qiladi. 18-dekabrda ehtimol eng katta qirg'inlardan biri amalga oshiriladi. 57500 ga yaqin xitoyliklar Yanzi daryosiga olib kelinadi va pulemyot bilan otib tashlanadi. Boylar, kambag'allar, kimda arzugulik buyum bo'lsa, talon-taroj qilinadi, o'mariladi. Yon Rabe 250 ming nafar xitoyliklarning umrini saqlab qolgan hisoblanadi. 1938 yil yanvar oyining oxiriga kelib, Nankinda yana tartib o'rnatiladi. Bugungi kunda turli xil hisoblash uslublari va manbalarga ko'ra 40 mingdan 200 ming va 300 minggacha inson halok bo'lgan deb hisoblanadi. Ikkinchi jahon urushida Yaponiya mag'lub bo'lgach, Nankin voqealarida aybdor deb topilganlar xalqaro harbiy tribunalga olib chiqiladi. Shahzoda Yasuhiko Asaka hech qachon javobgarlikka tortilmaydi. Bunga sabab bo'lib general MacArthur va Hirohito o'rtasida tuzilgan pakt hisoblanadi. Imperator va uning oila a'zolariga tahdid qilinmasligiga kelishilgan edi. Bugungi kunda Xitoy ham, Yaponiya ham mazkur harbiy jinoyatlarni tan oladi. Faqatgina voqealar qanday ko'rinishda yoritilishi borasida e'tirozlar mavjud. Paragraf 961. Sog' salomat bo'ling.